Azizlar TV'de aşağıda abonatçılar için İslami sovgalarımız 10% aksiya bilan boshlandi. Sizlarga ham shunaqa İslami sovgalar. Mana gold pillarang düşkan ekranda. Shunaqa dizayni iki xil holatda bo'lgan düşkan ekranlar. Sizlarga kerak bo'lsa shunaqa sovgalar ota-onalarni xursand qilinglar desa, Azizlar TV'ga murojaat qilinglar. O'zbekiston Qoraqalpog'iston Respublikasi tasdiq hujjatlari bepul. To'lovlar chet elda bo'lsa, kart orqali amalga oshirish imkoniyatlari bor. Shunga o'xshagan sovg'alardan bizda mavjudda 1000 turdan ortiq, 350 ming, 400 ming, 500 ming, 2 million oralig'ida bor. Murojaat qilishingiz mumkin.